Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala eşrefil halk vel murselin. İmamina Muhammedin el amin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Hak subhanahu ve taala'ya hamd sanalar. Nebi muhterem Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salatu selamlar. Uzatning sahobalariga Haq taoloning roziligi bo'lsin. Qiyomatga qadar ahli sunna val jamoaning manhaj maslagida bardavom bo'ladigan islom ummatiga Alloh subhanahu va taoloning najot, nusrat va rahmati bo'lsin. Azizlar, bir dolzarb mavzu sifatida hozir biroz qisqaroq bo'lsa-da suhbat qilishlikni lozim deb bildik. Mavzu menga juda ko'p odamlardan shaxsiy qutichamga savol va biroz tashvishli, e'tirozli maktublar keldi. Bulardan biri shu qaysidir blogerlar Namangan shahridagi Kosonsoy rayoniga borishib, o'sha joyda noma'lum maxluqni qo'shtirnoq ichida kashf qilishganligi orqasidan bir qancha buni orqasidan prosmotr yig'ishayotganligi xabari va bundan tashvish qilayotganlar va bu mavzu to'g'risida munosabat bildirishligimizni iltimos qilayotgan do'stlar juda ko'payib ketdi. Men surishtirish, uni orqasiga ko'rish, hammasini tahlil qilish imkoniyatim yo'q. Safardaman. Lekin uzuq yuruq qulog'im chalinib turibdi, qulog'imga chalinib turibdi, ya'ni ba'zi do'stlarimizdan masalani aslini surishtirdim. Bu joyda birodarlar, ayrim blogerlar xalqni biroz tashvishga qo'yibdi ekan. Bu blogerlar ichida biz tanigan yaxshi bolalar ham bor, lekin ularga bu qilayotgan ishlarining noto'g'ri ekanligini aytib qo'ymoqchiman. O'zlariga ham inshaalloh chiqib aytaman buni. Xalqni bunaqa tashvishga qo'yish, metafizik narsalar bilan odamlarni mashg'ul qilish, jamiyatda bunga o'xshagan har xil talotumga sabab bo'ladigan masalalarni ko'tarish shar'iy nuqtai nazardan joiz emas. Birodarlar, bu Kosonsoyda hech qanaqangi maxluq topilgani yo'q. Hech qanaqangi qanaqadir fanga noma'lum bo'lgan maxluqot izidan quvlayotgan hech kim yo'q. Hammasi botil, noto'g'ri tushunchalar. Endi jin toifasi haqida, jin bor-ku, Qur'onda jin oyati bor-ku degan gap ularning bu qilayotgan ishlarini haq ekanligiga isbot bo'lmaydi. Ha, jin toifasi bor. Alloh taolo jinlarni mavjud ekanligini Qur'oni Karimda alohida tasdiq sifatida oyatlar bilan bildirgan. Jin toifasini Alloh subhanahu va taolo min marijin min nar, ya'ni olovning uchqunidan yaratganligini aytgan. Nabiy muhtaram Muhammad sallallohu alayhi va sallam jinlar to'g'risida bir qancha hadislar bizga aytganlar. Ularning bor mavjud ekanligi to'g'risidagi xabarlar Kosonsoyda qandaydir yangi maxluq chiqibdi, tomma-tom sakrab yurishlikka sabab bo'lmaydi birodarlar. Insonlarning xotirjamligiga putur yetkazadigan bunday ishlar to'g'ri emas. Ayniqsa Kosonsoy xalqi dini diyonati ancha yuksak bo'lgan, ilmiy salohiyati ancha yuksak bo'lgan xalq. Bu blogerlar bunga o'xshagan narsalarni kelib har turli ishlarni qilishsa, ularni to'xtatish kerak, nasihat qilish kerak. Ayrimlari bizni tanishlarimiz, bilamiz, taniymiz, yaxshi bolalar. Ular bemaslahat qilyapti bu ishlarni. Shar'iy nuqtai nazardan noto'g'ri ishlar. Sal oldinroq shunga o'xshagan narsalarni qilishganida aytgan edik, unaqa narsa yo'q. Jinlar odamlarni ko'ziga ko'rinishligi nodir masala. Juda nodir. Masalan, ilon shaklida ko'rinishligi haqida hadislar bor.
payg'ambar alayhissalotu vassalom ilonni ko'rsanglar ket, chiqib ket, bu joy bizning joyimiz denglar, chiqib ketmasa o'ldiringlar deganlar. Agar chiqib ketsa u jin bo'ladi deganlar. İlon shaklida ko'rinishi mumkin, har xil holatda mumkindir, lekin u insonni tashvishga soladigan darajada qo'rqinchli hodisalar emas. Har bir insonga muvakkil qilingan, ya'ni vakil qilingan jinlar ham bor. Kimdadir jinni fosiq bo'ladi, kimnidir jinni ahli ilm bo'ladi, kimnidir jinni mu'min, kimnikidir kofir bo'ladi. Payg'ambar alayhissalotu vassalom o'sha menga biriktirilgan jin musulmon qilingan, shu bilan yordam bo'lgan deganlar. Ba'zilar aytibdi, o'sha mahluq xalqni tinchligini buzyapti. Hech qachon bir mahluq xalqni tinchligini buza olmaydi. Xalqdagi o'sha ozgina guruh odamlar e'tiqod zaifligi sababli bunga o'xshagan ishlarga tushyapti. E'tiqodi butun odam a'udhu billahi minash shaytonir rojim desa, jin qochgani joy topa olmay qoladi. Qochgani joy topa olmay qoladi. Buni havolantirmaslik kerak. Bir odamning ko'ziga ko'rinishi mumkin. O'sha odamning ko'ziga ko'ringan narsasini xalqqa ommalashtirmaslik kerak. Uni dalda berib unga tahoratda yur, pokiza yur, jin senga zarar tegmaydi, zarari yetmaydi deb uni to'g'rilash kerak. Videoga olib, blog qilib, YouTube'da e'lon qilib, prosmotr yig'ish umuman to'g'ri emas, birodarlar. Bu vahimani kuchaytiradi. Madinai Munavvarada shunga o'xshagan hodisa bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinada bir kuni odamlar u zotni qidirib qolishdi. Sabab Madinada o'ta qattiq qichqiriq bo'lgan. Qattiq qichqiriq. Odamlar uyg'onib ketgan, qo'rqqanlaridan borib qichqiriq bo'lgan tomonga ketishyapsa, u tomondan payg'ambar alayhissalom kelyaptilar. Qichqiriq bo'lgan tomondan. Ya'ni butun xalq tashvishidagi zotni va vazifalari ya'ni. Aytganlarki, xotirjam uxlanglar, men tekshirib keldim, hech narsa yo'q deganlar. Ya'ni ummatni xotirjam qilishimiz kerak. Mahluq haqida kimdir qandaydir xayoliy gapni gapirsa, uni videoga olib o'sha odamni ommaga olib chiqib tarqatmaslik kerak. Ayniqsa jinkashlar. Bir bemor bechorani yotqizib olib ustida ruqiyya o'qiyapman deb, Qur'on oyatlari o'qiyapmiz, jin chiqaryapmiz deb videoga olib tarqatishadi. Noto'g'ri narsa shu narsalar. Shar'an joiz emas. Shar'an buni taqiqlanadi. Bunaqa targ'ib, bunaqa ishlarni qilayotganlar shar'an noto'g'ri ish qilayotgan odamlar. Odamlarni xotirjam qiladigan informatsiya tarqatiladi. Odamlarni xotirjam qila olsangiz tarqating. Xotirjamlikni tarqating. Odamlarni talotumga soladigan, qalblariga shubha uyg'otadigan, ularni qo'rqitadigan informatsiyalarni tarqatish joiz emas. Bu hali aniq emas, noto'g'ri narsadir. Unisi ko'rdim deydi, bunisi jinnik ekan deydi, narginisi tepakal ekan deydi, xullas. Bir-biriga to'g'ri kelmaydigan gaplar. Hamma blogerlar kosonga kelyapti hozir. Kelmang, nima qilasiz? Bu yo'l bilan pul topmang, nima qilasiz? Imom Shofiy aytadilarki, agar bir kishi men jinni ko'rdim desa, jinni ko'rganmanman desa, o'sha odamni guvohligi qabul emas. Guvoh uni shar'an guvohini qabul qilib bo'lmaydi. Jinni ko'rdim, jin bilan gaplashdim. Jinni jinga aloqador masalalarda ko'p shug'ullangan odamlarning gaplari qabul qilinmaydi, do'stlar. Odamlar borib ularga pul berib o'ziga dam soldiryapti. Pulga dam soldirgan odamlarga ham dam soldirmang. Ko'ngildan chiqarib dam soldirgan odam solgan odamga ko'ngildan chiqarib pul bersangiz mayli, lekin oldindan faloncha bo'ladi, dam solgandan keyin pistoncha pul berasan degan odamga qaytib dam soldirmang. Chunki u xolis emas, u xolis dam solinmasa u damni foydasi yo'q. Kosondagi vaziyat, birodarlar, kosondagi birodarlarimiz. O'sha joydagi birodarlar, bu suhbatlarni o'z atrofingizga yetkazinglar. Bunga o'xshagan
işlerini blok qiladigan odamlarga videoga çıkarken ben beni omma tanırken deyip gapirib berayotgan bolalarga tushuntiringlar. Noto'g'ri iş bu. 5 som 6 som pul topaman deyip İslam ümmetini taşvişke koyadigan narsa. Unday qilmanglar. To'g'ri emas. Boshqa blogerlar ham bormanglar Kosonga. Koson o'zi yaxshi. Diyonatli, e'tiqodli, yaxshi insonlar bilan to'la Koson. Jinlar kampaniyasi kirib olsa ham Kosonning xalqini o'rnidan qo'zg'ata olmaydi. E'tiqodini siljita olmaydi. Har qanaqa jinga bitta e'tiqodli odamning e'tiqodi kifoya qiladi. Buni tarqatmasligimiz kerak. Asosiy munosabat shu edi. Bizda asr bo'lib qoldi. Inshaalloh robbil alamin. Bugungi ishimiz tugagan, gastinsaga kelganmiz. Andijonli birodarlarimiz bizni mehmonga chaqirib yotishibdi. Balki bir kun vaqt ajratarmiz. Alloh nasib qilsa, suhbatlarimizni davom ettiramiz. 10-kunchi Andijonda bo'lar ekanmiz. Rasmiy ish bilan kelganmiz. Boshqa munosabatlarni boshqa suhbatlarimizda yana davom ettiramiz. Xo'p, futbol o'ynamoqchi edik. Bizni komandamizda bizga, ya'ni protiv bo'lgan komandada ba'zi bolalar tramvay olib qopti. Alloh shifo bersin ularga. Yaxshi chotki komanda bo'lsa, o'ynaymiz. Futbolga tayyormiz. Xullas, umumiy xulosa birodarlar. Kosonda unaqangi junlik egilib yuradigan, tommatdan sakrab yuradigan mahluq yo'q. Yolg'on gapirishyapti. Kimdir ko'ziga ko'ringan, u gallyutsinatsiya bo'lishi ham mumkin. Gallyutsinatsiya ko'radigan odamni orqasidan ergashib yurish uchun insonni aqli biroz orqada qolgan bo'lish kerak. Shuning uchun u gallyutsinatsiya ko'rgan odamlarga doktorga olib borib, ularni nerv patologidan o'tkazish kerak. Bunaqa narsalarga e'tibor bermaylik, qolganlarni tashvishga qo'yishyapti. Shuning uchun menga juda ko'p xat kelgan uchun buni munosabatini bildirib qo'yay dedim. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastaghfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.